Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan men, Prox Uz. Bugungi videoda biz 50 ta bo'laylik, obunachilarim, давай. Obuna bo'linglar, qolganlar ham 50 ta bo'laylik. Давай, yuzini ko'rsataman. Ozgina qoldi, 48 ta bo'ldik. Mana qaranglar. Hozir. Mana 48 ta bo'lib ketdik. Hammaga rahmat. Давай. Tezlashtiringlar, bolalar. Bu o'tirmaylik. Tepadan samolyotdan uchyapti. Samolyotni ana videosini olaymi, yo'qmi? Bitta obuna bilan laykni bossangiz, olamiz, bolalar. Bitta obuna bilan laykni bosib qo'ysangizlar, olamiz shuni videosini. Qani bo'lmasa laykni bosdingizmi, obunani bosdingizmi? Ha, bo'pti, mayli. Sizlar uchun olib beraman. Hozir topib olayda qayerda ekanini. Hozir bunga chiqamiz. Ungacha layk, obuna bosmagan bo'lsangiz, bosib turing. Voy, men daraxt tepasida o'tiribdi, bolalar. Endi daraxt tepasida shoxlar bor-ku. Ko'rinmayapti o'shalar ichida. Hozir ko'rsataman. Ha, mana topdim. Qaranglar. 10x 30x. Hozir topamiz. Ko'rinmayapti. Ha, bo'pti, mayli. Tushirolmadik. Valla like, obuna bosib qo'yaveringlar. Bo'lmasa nima o'ynaydi? Like. Qo'shnilar uyda nima bo'lyapti? Bo'pti, mayli, e'tibor bermaymiz. Bo'lmasam shuncha daraxtga qiynalib chiqdim, boshqatdan chiqaman. Shuning uchun ozgina vaqt kutib turishlaringni so'rab qolaman. Bitta qo'lda o'ynab turaman. Kecha o'zi dahshat ko'p video chiqardim bittada. Obunachim oshsin deb, lekin kam oshdi. Voy. Mayli, e'tibor bermaymiz, hatto oshganiga shukr qilish kerak. Endi hammamiz odammiz, adashamiz. Shuning uchun endi bitta laykchani bosib qo'yinglar, laykcha. Bitta layk emas, obuna ham. O'z laykdan ko'ra obuna kerak. Obuna ham bo'laversin. Men YouTube'dan, ya'ni Instagramda kim faoliyat so'rashini bilmaymanki, lekin menga Instagram yoqmaydi. Mana shuni bilib olinglar va dalil kommentni. Instagram eng yomon ko'rgan narsa Instagram. Lekin dahshat video ko'p ko'raman, просто. O'zimni kanalim ham bor, 78 ta obunachim bor. Bitta anu keladi-da, uni bolalar. Bitta ikkita kuniga obunachi keladi, u ham oshmaydi, qaytarib oladi bir ikkitasi. Bo'pti, undan chiqamiz. Mana men kiramiz. Agar sizlar ham obuna bo'laman, bizga ayting deydi, agar obuna bo'lasizlar, agar obuna bo'lsanglar, men sizlarga aytaman. Meniki Prox Uz. Buni ranaychi. Ranay qanaqa ekan? Ye, nariga yetkazsam bo'lar. Zo'r taktika bolalar. Orqaga uriladi-yu, orqaga uriladi-yu, oshib ketaveradi. Biz -8 ga ketamiz. Frerati. Ko'ryapsan, tez berishini. Boylikka uchma deydi, mana boylikka uchmaslik sababi mana shu. Nega biling zo'rg'a o'tibdi bundan. 440 C. A B C D deb uxmaydi, quyosh tushyapti-ku. Kim qayerdanligini keyin yozib qoldirsin. Kim Guliston, kim boshqa joylardanligini yozib qoldirsin. Bilasizlarmi, oldinlar Shoh Gamerni men ishlatganman YouTube kanalida. O'sha YouTube kanalda faktlar olardik. Bu kanalda ham endi faktlar chiqadi. Ozgina kutib turinglar. 15 ta, 20 ta fakt qilamiz. 2 ta 3 ta fakt qilamiz. Ko'p fakt qilmaymiz lekin. Agar obunachilar bir tirsillatsanglar, ko'proq faktlar ham aytamiz. Qaranglar, qaysiga boray? Ikkovi ham 4%. Mana Raniga boramiz lekin biz Rano deganiga. Lekin bunaga borish kerak. No urban area deydi. Давай, boyagidan ham dabdala bo'lib ketdi-ku bu. 14 D. Yo'q, yaxshi, yaxshi. B, C, D, E, F, G. Yaqinlashmasimdan sur deydi. A, B, D, E, A, B, D, C. Короче, alifbo harfi bo'lib ketyapti inglizcha. Hoppa. Meni faqat o'zi bir 35-40 yoshli odamlar Ay, chiqib turadi. Meni o'zi faqat bolalar 35-40 yoshli odamlar kuzatar ekan. Men o'ylardim, bir 15 yo'q, bir 16-17 yoshli bolalar kuzatadi desam, o'zimni auditoriyamga kirsam, 15 yoshlilar вообще 0% yotibdi. Hammasi 40, 45, 50, 35 yoshli odamlar kuzatyapti ekanda o'zi meni. Men shunga hayron qoldim. Iye, meni shuncha odamlar kuzatyapti. Qari ancha yoshlar, katta odamlar kuzatyapti ekan deb turibman. Yosh bolalar ko'rmayaptimi? Faqat kattalar ko'ryapti. Yosh bolalar ham ko'rib qo'yinglar. Biz bo'pti, men boshqa so'kinmayman mana videolarda. Bittani bemalol yosh bolalar ko'raversin. Mana yosh просто men uni o'zi YouTube so'raydi-ku, bu yosh bolalarga bo'lsinmi yoki yosh bolalarga bo'lmasmi deyman. Yosh bolalarga bo'lmasligini tanlayman, chunki uni Baby Chat desa, meni videolarim, boshqa videolar chiqib keladi. Menga yoqmaydi shunaqasi. Yoqmaganidan keyin shuning uchun yosh bolalar yo'q, yosh bolalar uchun emas deymanda men. A, B, C, D, E, F, G. 9 u 4 dan bo'lsa yutamiz. F ni yutolmaymiz. Va B ni yutish kerak, eng oxirgi B. A, B. Men, короче, chiqaman. Chiqamanda bolalar. Nima o'ynaymiz? Mana uni o'ynaymiz. Har xil o'yinlar o'ynayapman. Endi telefonimga yana ko'p o'yinlar o'tkazaman. O'zi 256 talikda. Bu ultra, men 512 talik qila olmaganman. Yo'q, qachon 512 talik qilsam, yanada ko'proq video ko'rasizlar. Har xil o'yinlar ko'rasizlar yanada. Давай, cheksizga qo'yamiz. Qaranglar, fizika qonuni. Bam, bam, fizika qonuni. Chekkalarga taqib-taqib qo'yish kerak. Bunaqa fizikani ishlatib, men fizika ustozi aytgan deb ketayim. 4-sinf bo'lib turib. Bu yerga qo'yamiz. Urban area. Urban area. Tong etib yeydi desam, yeyolmadi. Buni bu yoqqa qo'ysak, tong tong tugadi. Aytdimki, vallahi to'g'ri aytaman, men aldamayman. Qaranglar, 15 level deb qo'yamiz. O'zimiz 23 level. Давай, kattasiga sakraymiz. 16, 30larga sakraveraylik. Biz 52 bo'lib ketdi, 57. Basharangni yeb qo'ying, kallachangga. Bo'pti, 56, 57 bo'lsin, yeyman. Mo'ljallab turibman, yeyaveraman shuni. 74 yeyordim. Mana. Ey, 97 ga sakrab qo'yibman. Biz yeb qo'yarkan. Mana shuni kutib turuvdim chiqazishdi. Bo'pti, biz endi bu o'yindan chiqamiz. O'yinda emas, reklamadan chiqamiz. O'zi men qaysi o'yin kirganimni esimdan chiqarib yubordim. Mana undan, ya, baribir reklamaga kirib, ha, mana. Mana X. Kamerani orqasiga qo'yib qo'yibman-da. X degan. Oppa. To'g'rilanib olay-da o'zimga. Og'zi bolalar, mana minut kutib turinglar, 1 minut to'g'rilanib olay. Oppa. Amerika, Yevropa deydi-yu. U daraxt o'lgurim kichkinada. Mana yerda quyosh tushyapti, bu yerda shamol bo'lyapti. Bir normal yotganda bo'lmayapman, bo'pti mayli. Birinchi kil, ikkinchi kil, uchinchi kilni qilaman. Nima dedim men? 4-kil, 5-kilni qilaman. Aylanib turinglar, 5-kil mana. Tak, o'ylab olaylik, fizika qonuni mana. Ichib chordim. Bo'l qo'yar ekanmiz. Birinchi to'xtab turgan, o'lmadim mana. Bekor qilmabman, yaxshi. Ha, bu kattaga to'g'ri kelmas ekan. Yeydi. Hozir endi bizni yediradi. Mana aytdimku, yediradi dedim-ku. Mana yerda ochiq bo'lganda, hozir mana orqasi ochiq bo'lganda qo'yib yuborardim. Hozir buni chiqarib qo'ya olmaymiz emas, qo'ya olamiz. Good. Kombo qilyapmiz, o'rtasiga qo'ymay turaydi. Tak. Endi buni bu yoqqa qo'ysak, bolalar, endi shuni bir no tanlaymiz. Endi bolalar, bir minut kutib turinglar-da. Reklamalardan chiqib qolay. Ovoz ber, ovoz ber deyapti. Men hozir qachib turib. Oppa, tovuqlar chiqarib kelay. Oppa! Video shu joyda uzayoraman. 1 2 3 ga. 1 2. Bola, videoga like va obuna bosib turinglar. Voy, hozir yana endi ular tuxumini terish kerak. Tuxumni ham terib olay 1 2 3 ga. 1 2 3 hozir. Mana bolalar, hammasini qilib bo'ldim. Endi o'ynaymiz, davay. Daraxt tepasiga bir soat chiqaman. U fizika olaman. Great. Kreditlagandan ko'ra menga yordam berishlik bo'ladi-ku. Great deb o'tirgandan ko'ra. Voy, blin, hozir ikkovida ham yutqazmaymizda hozir. Qaranglar, nima qilib bo'lmaydi, bitta kichraytirib berganingda picha yaxshi bo'larmidi? Hah, bo'pti, mana. Oh, bo'ldi, bo'ldi, yo'q. Yaxshi, kallam ushlab qo'yandi. Endi yana bir minut kutib turinglar, daraxt tepasiga chiqib qolay. Voy, blin. Opa, chiqdim. Endi bemalol o'ynab o'tiraversam bo'ladi hozir. Yotib olay endi, mazza qilib. Yotib olay deb o'tirib olay deb bemalol o'zimga mos bo'lib. Tak, bolalar, ungacha like va obuna bosib turinglar. Endi hozir 1 2 3 bitta video ulaveramiz, qaranglar. Bam, ket. Bolalar, hozir ana tuxumlarni terish kerak ekan, yana bitta tuxum qolib ketibdi, shuni tushib olib keldim hozir. Qaranglar, to'g'ri ish qilmayapman-u. Yaxshim yo'q. Qaysi birini yesa ekan deb. Mana yesam ekan. Boshini yeymiz. Boshini yeymiz. Ana ko'rdilaringmi, kallam ishlatdi men. Kalla kompyuterda, kalla kompyuter. Ye, billa boshqatdan o'ynaymiz. Ye, yutqazdik. To'xta, nima soyaroqqa o'tiraylik. Oppa. Amerika, Yevropa deb. Bola, videoga like va obuna bosib turinglar hozir. Tovuqlarga qarayapman, kishi xalaqit beryapti menga. Qoqillab naryoqda qoqillasa bo'ladi, bolalar, to'g'rimi? Men nima qilyapman, ey? Ye, video 14 minutga yaqinlashib qolibdi, endi xayrlashamiz. Hammaga xayr bo'lsin. Bugun sizlar bilan men Prox uz berdim. Video voy, biling, Prox voy. Prox uzmish. Qara, Prox bolalar, qaranglar, Prox uzman deyapman men. Hamma xayr bo'lsin. Bugun sizlar bilan men Prox uz bo'ldim. Hammaga xayr. Obuna bo'linglar, davay, obuna bo'linglar. 50 ta bo'linglar, sразу yuzimni ko'rsataman, javob beraman men. Davay bolalar.